Yurgan ekanmanda, Oydin, kosmetologlarni boyitib, dedilar bir mijozim. Bu gap bilan hozir kosmetologlarga tosh otish emas maqsadim, faqat реальный, tabiiy, haqiqiy, реальный отзыв aytmoqchiman, qizlar. Mana shu kollagen xarid qilgan turkiyalik mijozim: "Yurgan ekanman botoks, ukollar olib, tabiiy yosharsa ham bo'larkan-ku, Oydin", dedilarda. "Man oldin kollagenga ishonmasdim, lekin haqiqatda ham zo'r результат ko'rdim", dedilar. "Yana manga oltita коробка yuboring", dedilar. Hozir bu yerda uchta, paketda uchta bor. "Oltita коробка yuboring manga yana", dedilar. "Dugonam ham результат imni ko'rib xarid qilmoqchi, u ham manga o'xshab yosh bo'lib yurmoqchi", dedilar. O'shaning uchun hozir man oltita yuboryapman. Qaniydi до после rasmlarni qo'ya olganimda вообще shokka tushardinglar. Haqiqatda o'zim ham даже rostdanmi deb qoldim. "Mana shu kollagenni ichi shunaqa o'zgarib ketdingizmi?" dedim. "Вообще четкий результат, lekin internetga qo'ymang", dedilar. O'shaning uchun qo'ya olmayman, но skrinshotini pastga qoldiraman, qizlar. Доставка xizmatlari butun O'zbekiston bo'ylab, Turkiya, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston bo'ylab bor, qizlar. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi.